Bitta ovqat yeb ham tilingizni unutib qo'yasizmi? Qatim, men bilmay qoldim. Besbarmoq jeganingga sut pangamelasi o'tirib. Meni ochchilik qilmang. Saldim-ga bir jo'rayverma. Agar meni ochchilik qilayotgan bo'lsangiz 17 olib berasiz. Hop, jur. Rahmat ko'ka. Qatim, bundan ko'p yemagin. Menga o'xshab qolasan. Xo'pmi? Et solaymi, xamirmi? Soning farqi yo'q. Qalay qatim, yoqdimi? Akasi o'tidamdi ekan. Bu sen neni qazaqcha o'ylayapsan? Uzr. Alo. O'rtoq qalaysan? Meni qatinimni olib keldim, o'g'lim ekran besbarmoqqa chernayib kelgan. Qatinim ham qazaqcha o'ylayapti. Yaxshi bo'ldi, al. Bo'pti, so'ylasamiz, tuzatamiz ham. Endi ne istaymiz akasi? Men de qozoqcha so'ylayaptim qo'y. Ishtinki qilmaydi, qatin. Bolalar bilan qaytib so'ylasam. Keyingi ret baldardan olib kelamiz. Yaxshi bo'ladi. Jir ketdik.